Hurmatli подписчик lar. Ko'p kishi yozibdi, eringiz qani, eringiz bilan yashayapsizmi o'zi deb. Man erim bilan ajrashdim. Nima bo'ldi? Komila lola ajrashibdi, dadasi. Tavba qildim, nima ekan deyman. Kim edi u? Meni sevimli blogerim-ku bu. Ha, bekor bo'pti-da. Layk bos, поддержка qiyin. Voy, mana 10 marta layk bosaman, lola. Voy, jonkalarim, qo'chqorlarim, ajrashgandan keyin uyga gullar to'lib ketdi. Ajrashib to'g'ri qilgan ekanman, по-моему. Xotin. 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 Papam. Ko'k piyoz bilan петрушка olib keldim, чеснок qo'shib salat. Voy, nariga qarab gapiring, og'zingizdan чеснок hidi keladi bir. Pishingizni yuving. Odamlar ajrashib gul olyapti. Bu esa menga ko'k piyoz ko'tarib kelgan. Shukur qil, menga qara. Nimangizga shukur qilaman? Ha? Trikoyingizni ko'ti yamoqku. Qizlar, ajrashgandan keyin shunaqa aktsion bomba bo'lib ketdi. Mana ho'kiz bilan yashaganimda 3ta ko'raydi istoriyamni. Hozircha 30ta odam ko'ryapti. Это вообще нереально. Men ham ajrashsammikan, a? Bu bilan yashayversam, aktivim tugul, ahvatim ham ko'tarilmaydi. Uy, Tabriklasanglar bo'ladi. Ajrashgandan keyin o'zimni shaxsiy mashinamni oldim. Xotin? A, popolarimni yuvmabsiz-ku. Nima deyapman? Порошок yo'q-ku. Mana baby порошок olib kelganman-ku. Nima qiladi u? A, bu oq kiyimlarni oqartiradi, dog'larni ketqizadi, allergiya chaqirmaydi. 100% Germaniya xomashyosida qilingan, xotin. Hamma hozir reklama qilyapti-ku. Appini qara buni xunukligini. O'zingiz ham tushundingizmi? Men ajrashaman siz bilan, yashamayman. Nimaga? Ana, ajrashgan qizlar mazza qilib yuribdi. Gullar oladi, mashinalar oladi, mana bunaqa karusellarda uchadi, ko'k suvlarda cho'miladi. Ajrashamiz. Ey! Nimadir Lolo, kim eding Lolo? Kamil Lolo. Ana blogermi, ana yeridan ajrashgan? Ayni qo'yaverasiz. Sani videolaring deb men xotinim bilan ajrashdim. Sen ana gullar olib, mashinalar olib yurarding-ku, nima qilyapsan bu yoqda? Hammasi yolg'on, ishonaverasizmi? Показуха uchun edi u. Dadasi! Ya, tavba qildim. Nima qilyapsiz siz bu yoqda? A, siz ana ko'm-ko'k suvlarda cho'milmoqchi edingiz, karusellarda uchmoqchisiz, nima qilyapsiz? Men mana Lologa ishonib aldanib qoldim-da. Men sizni shunday yaxshi ko'raman, og'zingiz tutab ketsa ham yaxshi ko'raveraman, yirtiq ishtonlaringizni ham yaxshi ko'raman, katta kallangizni ham yaxshi ko'raman. Yarashaylik. Xotining namuncha ko'p cho'miladi, ermakka cho'miladimi? Ha, endi terlaydi, cho'miladi. Qadamini o'ylab qolsin, o'zi yoqmay turibdi. Yo'q qilib yuboraman. Cho'milayotgan bo'lsam, ikki paqir suvga cho'milyapman. Ayrim joylarimga suv yetib borayotgani ham yo'q. Bilaman. Menga qarang, yo meni tanlang, yo onangizni. Menga sen ham, onam ham kerak. O'g'lim, sen akangga o'xshab xotin quli bo'lma. Akang onasidan kechib xotinini tanladi. Xotiniga на колено o'tirib, qo'lini o'pganini o'zim ko'rdim. Yo tavba! Menga qarang. Akangiz xotin quli bo'lsa zo'r-ku. Zo'r, zo'r. Undan ko'ra lalaymasdan tezroq uyini nomingizga oling. Ona, ana makaronkali o'g'lingiz bor-ku, sizni ovqatingizga zahar solib, o'ldirib, uyni o'zini nomiga o'tkazmoqchi. Ana yangacham aytib eshitdim. Voy noshukurlar ey! Men ana katta ho'kizi bolasiga ertalabdan kechgacha qarayman. Tuvagini to'kaman, po'qini yuvaman. Menga bo'lgan rahmati shumi? Kerak bo'lsa bolasiga o'zi qarasin. Ona, siz cho'milib yuravering. Ana yerda enam sumagimni tozalaganini, tagimni tozalaganini minnat qildi. Undan ko'ra lalaku tagligidan kiydiringlar. Ertalabgacha mazza qilib uxlayman. Namlikda ushaydi. Allergiya ham chaqirmaydi, ona. Dada, siz tug'ilganimda qo'y so'ygan ekansiz. Ana ukangiz amakim tug'iladigan bolasiga uydagi molni so'ymoqchi. Uydagi molni? Yes. Da. Qiz. Boshidan tangalar sochiladi shovillab. Yor yor aytsa yangalar, yurak yondi lovullab. Qiz boshidan tangalar sochiladi shovillab. Yor yor aytsa yangalar, yurak yondi lovullab. Voy, молодец, молодец, чётко, чётко. Yana bitta ashula bor, shuni trend qilib berlaring. Nima, o'zinglarda qo'shiq yurmayaptimi? Atiringiz hidi har tomonga taraladi. Noz, noz, nozingiz yuragimni yaraladi. Ay jana, nima hunaringiz bor yana? Oh, королева у дама. Janna, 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 janna. Voy, ismlari ham Ayjana. Jinni qildi bu janna, janna, ey. E, чётко, чётко, молодец. Yana bitta qo'shiq trend qilish kerak, bolalar. O, artistlaringga ayt, faqat bizga ishonib qo'shiq chiqarmasin, duo ham olib tursin. Man bu sifat yangi chiqqan shirinliklar. Mana shuni ham reklama qilib berlaring o'sha. O, bu o'zbeklar shaqqa ham reklama tiqdinglar ha. Asfalt o'zi trendda-ku, давай o'ynayveramiz. Sotib ketgan Dilbar, ey dilbar, ko'zi qaro dilbar, qaldirg'ochmi qoshlari, boshga balo dilbar. Вообще yordik. Voy, молодец, zo'r. Oxirgisi, oxirgisi. Man bu ashulani ham trend qilib berlaring. O'chir, o'chir, вообще o'ynamaymiz bunga. Bizim mentalitetga to'g'ri kelmaydi bu qo'shiq. Qaysi ashula bu? E, anu, anaqa, anumi, sizniki anu. Hayotda o'ynamaymiz, ha. Bekorga soliq tutmagan ekansizlar-ku.